Ersah kompaniyasi 2002 yilda asos solingan Turkiyada. Ersah kompaniyasining o'zini oldiga butun dunyo aholisini tabiiy mahsulotlar bilan, ekologik toza mahsulotlar bilan ta'minlashni o'zini oldiga maqsad qilib qo'ygan. O'zbekiston kirib kelgani 2021 yilda rasman kirib kelgan. Mana shu 2021 yildan buyon O'zbekiston aholisi ham foydalanib kelishyapti. Xo'p, Ersah kompaniyasining o'zining 7 ta zavodi bor Turkiyada. 350 dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqaradi. O'sha 350 dan ortiq mahsulotni bir necha kategoriyalarga bo'lsak bo'ladi. Oziq-ovqat qo'shimchalari, faol biologik qo'shimchalar, o'simlik ekstraktlari asosidagi mahsulotlar, sabzavot yog'laridan iborat bo'lgan mahsulotlar, tozalash mahsulotlari, shaxsiy gigiyena vositalari, kosmetika vositalari, shunga o'xshagan vositalar. Endi hozir mana bizning bozorlarda sotiladigan mahsulotlardan asosiy farqi, bu mahsulotlar hammasi 100% tabiiy, ekologik toza, inson salomatligiga foyda keltiruvchi mahsulotlar hisoblanadi. Bizga ma'lumki, mana hozir bozorlarda sotilayotgan arzon mahsulotlar tarkibida 60-70%gacha kimyoviy moddalardan foydalanishadi. Buni yillar davomida muntazam foydalanish inson salomatligiga jiddiy zarar keltiradi. Ersah kompaniyasi insonlarga ham sog'lom bo'lishi uchun, ham daromad qilishi uchun, ham hayotda o'zini o'rniga ega bo'lish uchun, statuslarini oshirish uchun keng imkoniyatlar yaratib bergan. Birinchidan, mahsulotlardan foydalanib inson sog'lom bo'ladi. O'zi, yaqinlarini sog'lig'ini tiklaydi. Ikkinchidan, ham sog'lom bo'ladi, ham daromad qilish mumkin. Chunki bu kompaniya o'zini sotuv sistemasini, sotuv tizimini tarmoqli marketing asosida tashkil qilgan. Qanaqa qilib deganda, tarmoqli marketing sistemasi bo'yicha ishlaydi. Birinchi o'rinda o'zi inson mahsulotlardan, ma'lum bir mahsulotlardan sotib olib, foydalanib, o'zi foydasini ko'rgandan keyin boshqalarga tavsiya qilish orqali, komanda tuzish orqali katta daromadlarga chiqsa bo'ladi. Kompaniyaga 18 yoshdan boshlab turib, hamma a'zo bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda O'zbekistonda minglab odamlar a'zo bo'lgan. Hozirgi kunda O'zbekiston bo'yicha bir oylik tovar aylanmasi 1.5 million dollardan oshiq. Bu degani O'zbekiston aholisining juda katta qismi bu mahsulotlardan foydalanyapti. Tabiiy mahsulotlarni foydasini tushunyapti, bilyapti. O'sha bozorda sotilayotgan arzon, lekin sog'liq uchun zararli bo'lgan mahsulotlarning o'rniga tabiiy, foydali, inson salomatligiga foyda keltiradigan mahsulotlardan foydalanishni afzal ko'rishyapti. Ishni boshlash avval a'zo bo'lish kerak, a'zo bo'lish bepul. Biror bir mahsulot sotib olinadi. Sotib olgandan keyin o'sha Ersah kompaniyasining saytida shaxsiy kabinet ochiladi. Shaxsiy kabinet ochilgandan keyin shu mahsulotlardan insonlarni foydalanishga targ'ibot qilinadi. Shu sistemada o'zini komandasini tuzish kerak. Bu mahsulotlardan foydalanish uchun avvalo o'sha Ersah kompaniyasida ishlayotgan, shu sistemada ishlayotgan insonlarga murojaat qilish kerak. Ular a'zo qilishadi. To'g'ridan-to'g'ri sotuv yo'q kompaniyada. Faqatgina o'sha a'zo bo'lib turib sotib olish kerak. Bizga murojaat qilishsa yoki telefon orqali yoki Telegram orqali murojaat qilishsa, biz a'zo qilamiz va o'sha qanaqa qilib ishlash kerak, qanaqa qilib daromadga chiqish kerak, qaysi kasalliklarga davo bo'ladi, shularni hammasini biz o'rgatamiz. Ersah kompaniyasida har bitta mahsulotni o'zining balli bor. 1 ball 160 ming so'mga teng. Kamida 2 ballik mahsulot sotib olib, a'zo bo'lish mumkin. Kompaniyaga a'zo bo'lgan odam o'zi yoki biror yaqini bilan 10 ballik mahsulot xarid qilgandan keyin daromadga chiqadi. Undan keyingi har bitta xariddan unga ma'lum bir qism daromad chiqadi. Har oyning oxirida hisob-kitob bo'ladi va o'sha har oy to'lab boriladi. O'zi a'zo bo'lgan paytda shaxsiy kabinet ochiladi. O'sha shaxsiy kabinetda har bitta xariddan qancha daromad qilayotganligi ochiq ko'rinib turadi. Ersah kompaniyasiga a'zo bo'lib, o'sha ishini o'rganib ishlashni boshlagan insonlar odatda, o'sha men amaliyotdagi holatni aytaman, 1 million, 2 million, 3 milliondan boshlab turib, dastlabki oylarda 4 oy, 5 oy, 6 oy ichida 10-15 million atrofida daromadga chiqish mumkin. Endi agar jiddiy shug'ullanib, asosiy vaqtini shunga sarflab, asosiy kuchini faoliyatga agar qaratadigan bo'lsa, 50, 60 million, 100 milliongacha bemalol daromad qilsa bo'ladi oyiga. Hozirgi kunda ishlab shuncha daromad olayotganlar ko'p. Bu kompaniyada sotuv yo'q, sotuv qilish kerak emas. Kirgan odam sotamanmi deb savol berish mumkin, yo'q, sotuv yo'q. Faqatgina komanda qilib shu
shu sohada ishlayman degan odamlarni, shu sohada daromad qilaman degan odamlardan iborat bo'lgan komandani tuzib, umumiy tovar aylanmasidan daromad oladi. Agar a'zo bo'lmoqchi bo'lgan ESTA kompaniyasi orqali daromad qilaman degan odam yoki yaqinlarim, o'zimni sog'ligimni tiklayman, sog'lom turmush tarziga o'taman degan insonlar bo'lsa, biz hammasini o'rgatamiz. Hammasi o'rgatish, a'zo bo'lish, hammasi bepul. O'zi maxsus darslarimiz bor, Telegramda kanallar bor, guruhlar bor, o'sha yerga qo'shamiz. Hammasi noldan o'rgatiladi. To o'sha daromadga olib chiqquncha qo'llab-quvvatlab daromadga olib chiqishga harakat qilamiz. Xo'p, ERSAQ kompaniyasida ishlash istagida bo'lgan insonlar 90 kodi bilan 391 10 55 nomeriga telefon qilishlari mumkin yoki Telegramda yozishlari mumkin.